Dünyanın yetakchi kompaniyalari bilan hamkorlikni yanada mustahkamlash uchun mamlakatimiz bugun eng qulay investitsiya makoniga aylandi. Shunga muvofiq xalqaro Wood Pellets korporatsiyasi tomonidan Qarako'lda yirik MTO texnologiyasi asosida gaz kimyo kompleksini qurish loyihasi bo'yicha ishlar jadal sur'atlarda davom etmoqda. Bundan avval Inter Engineering kompaniyasi bilan hamkorlikda 4 ta katta inshoot ham qad rostlaydi. Hozirgi kecha kunduzda 1000 nafarga yaqin ishchilar ushbu zavodlarni qurish ishlarini amalga oshirishyapti. MTO texnologiyasi asosida gaz kimyo kompleksiga kerak bo'ladigan aksariyat texnologiyalar mahalliy sharoitda ishlab chiqariladi. 400 gektar maydondan metanol, olefin, monoetilen glikol, pastlikdagi polietilen va polipropilen ishlab chiqarish majmualari joy oladi. Hozirda Qorako'ldagi metalni qayta ishlash zavodida dastlabki bosqich doirasida ishlar qizg'in sur'atda davom etyapti. Bu obyektimiz 2022 yil fevralda boshlandi. Bu obyektimizni qurilish maqsadimizda mana bu yerda katta qurilgan MTO obyektimizga metallarni ishlab chiqaruvchi zavod bo'ladi. Bu yerda aslan metallarni listani keltirgandan keyin ishlab chiqarib, shu yerning o'zida import o'zini bosuvchi o'zimizda ishlab chiqarish uchun shu yerda zavod qurilyapti. Bu zavodimiz O'zbekiston bo'yicha 3-chi zavod hisoblanadi. Birinchisi Yangiyo'lda hisoblanadi, ikkinchisi Olmaliqda, bu 3-chi zavod bo'ladi. Bu yerning zavodni o'zida Intersil kompaniyasida 4 ta zavod katta zavod qurish planlarimizda bor. Maqsadimizda bu yerda aslan metal gazni ishlab chiqarish zavodi bo'ladi. 2 ta turmiz sex bo'ladi. 3-chisi abordni ishlab chiqarish zavodimiz bo'ladi. Gaz kimyo kompleksi metanolni olefinga aylantirish texnologiyasidan foydalanadi. Bu degani, yaqin yil ichida Qorako'lda Markaziy Osiyoda birinchi marta bunday tajriba amaliyotga tatbiq qilinadi. Mutaxassislarning e'tirofiga, Inter Engineering kompaniyasining yirik sanoat loyihalarini amalga oshirishdagi katta tajribasini Wood kompaniyasining neft kimyo, tog'kon va muhandislik tajribasi bilan uyg'unlashtirish orqali O'zbekiston sanoati rivojlanishi uchun yangi standartlar joriy etiladi. Qabulxonamiz bo'ladi. Qabulxonadagi mana bu yerda svarka ishlari olib borilgan sex bo'ladi. Bu yerda 3 ta metalni listani kelib, shu yerda ishlab chiqarib qilamiz. Bundan keyin u yerda o'zimizning kraska seximiz. Hammasi kraska sex qilib ishlab chiqaradi. Shu zavodni o'zida ishlab kelib, tayyor mahsulot bo'lib chiqib ketadi. Bu yerda har bitta yuqorinchasida 3 tadan kran balka bo'ladi. O'z yuqoridan yurayotgan mahsulot kranlarimiz bo'ladi. Qolaversa ushbu loyihaga hamohang tarzda mamlakatimizning Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Buxoro, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlari uchun hududiy temir, beton va temir-beton mahsulotlari yaratiladigan katta majmuaga asos solinadi. Temir materiallarini qayta ishlab, barcha sohalarni energetika sohasida, neft-gaz sohasida, kimyoviy sohalarda o'zini kerakli bo'lgan ichki mahsulotni yopish uchun, eksport salohiyatini kamaytirish uchun barcha rejalarni qilib, oborudnlarni olib kelib, ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Hozirgi ko'rganlaringizdek, zavodimiz tugatish fazasiga yaqinlashgan, oborudnlar olib kelingan. Xudo xohlasa, kelasi yilga zavodni to'liq ishga tushirib, O'zbekistonga, O'zbekiston ichki bozoriga hamda hozirgi qurilayotgan Qorako'l kimyo zavodimiz uchun to'liq barcha mahsulotlarni ishlab chiqarish uchun zavodni qurib bo'ldik. Asosiy urg'usi byudjetimizga, davlatimizga yangi ish o'rinlar yaratish, xalqimiz uchun yangi korxona tashkil qilish. Loyihani tugatish 2025 yilga rejalashtirilgan. Zavodning ishlab chiqarish quvvati yiliga 1,5 milliard metr kub tabiiy gaz metanidan 730 tonna yuqori sifatli polimerlarni tashkil qiladi. Zavod mahsulotlari assortimentiga pastlikdagi polietilen yiliga 80 ming tonna, etilen vinilatsetat yiliga 100 ming tonna, polietilen tereftalat yiliga 300 ming tonna va polipropilen yiliga 250 ming tonnaga yetkaziladi. Yiliga tayyor mahsulotlarning 70% O'zbekiston ichki bozorida, 30% eksportga mo'ljallanmoqda. Eng muhimi, ushbu majmualarda 10-12 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratiladi.